Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahumma ve sellem mursalin. Seyyidina ve habibina Muhammedinil emin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fahme lana illa ma fahamtena inneke entel cevvadul kerim. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Aziz kadirdan braderler, hürmetli eke uke opa singiller. Bugün navbetteki dersimiz tafsirge ait bulgen sohbetimizni 3. baskını devam ettiremiz. İnşallah tafsir hakkıdaki sohbetlerimizni Hak Subhanahu ve Teala uzu bar devam kılsın. Tafsirinin yani muhtar İbn Kesir rahimahullah'ın eserleri doğrusu da müfessirlerden aynen İbn Kesir'in tarihleri doğrusu da bazı malumatlarını aldığınca sohbetimizde ötken edik. Bugün inşallah tafsir ilmi hakkında biraz toxtalamız. Tafsir ilmi. Tafsir nima, lug'atda nima, istilohda ta'vil nima, lug'atda qanday tushuniladi, istilohda ishlatilishlikda qanday ishlatiladi, shu haqida Ibn Kesir rahimahullohning asarlarida kelgan muqaddima, ya'ni muhaqqiqlar qilgan muqaddimadan biroz o'qiymiz. Ilmu tafsir, ya'ni tafsir ilmi. Ta'rifuhu neş'atuhu ve tatavvuruhu enva'uhu al-israiliyat deyip yani unvan koygan ekeller tefsir ilminin tarifi onu usşi kandey tefsir ilmi kandey şekillendi teşkil taptı tatavvur bu ham usiş manası yani baskıcı cereyanı kandey keçti envalere, türlere tefsirinin türlere kandey türlerden ibaret İsrailiyyatlar haqida suhbatlashamiz. Ta'rifu tafsir va ta'vil. Tafsir bilan ta'vilning farqi to'g'risida. Tafsir nima? Ta'vil nima? Ikkalasi bitta narsami yoki ayro narsalarmi? Bular haqida biroz tushunchalarga ega bo'lamiz. At-tafsir fil lug'ati huwa al-idohu va at-tabyin. Va minhu qawluhu ta'ala a'udhu billahi minash shaytonir rajim. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. تفسير لغة إيزاح يعني واضح açıklash روشنلاشتريش معناسını belirken تفسير degani إيزاح معناسı barakan تبيين معناسı تبيين بيان kılıp beriş bir narsanın müşkül معناسı bar lug'atini tushunyapsiz nimaligini bilmayapsiz. Nima asosda, nima sababda bu gapirilganini tushunmayapsiz. Shuni ochiqlab bersa, tafsir bo'ladi lug'atda deyaptilar. Qur'oni Karim Furqon surasi 33-oyatda aynan bir oyati kalimani misol qilib keltiryaptilar. Ya'ni wala ya'tunaka bimathalin qaysi bir masal sizga kelmadi, kelmaydi illa jinaka bil haq. Uni biz faqat va faqat haq bilan keltirdik va ahsana tafsira va eng go'zal tafsir bilan keltirdik deyapti. Ay bayanan va tafsila. Qanday bir masalni, qanday bir hodisani Qur'onda Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimizga xabar bergan bo'lsa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning bu masalalar to'g'risida ummatga mushkil hech narsa qoldirmaganlarga dalil. Ha, payg'ambar alayhi salatu vasallamga Qur'on keldi. Qur'oncha yana boshqa ilm berdi Alloh taolo va bularni bayoni, tafsiri, izohini payg'ambar alayhi salam ummatga yetarli shaklda yetkazdilar. Mana shu oyatdagi va ahsana tafsira, ya'ni va ahsana bayanan bayonni eng go'zalini keltirdik. Tafsila eng go'zal tafsilotlarni keltirdik degan ma'nosi bor ekan. Wa huwa ma'khudun min al-fasri. Fasr degan so'zdan olingan. Tafsirni arab tilidagi o'zagi fasrdan olingan. Al-fasru.
Nima fasr? Ay al ibanatu val kashfu. Fasr degani bir narsani ochiqlanishligi, ya'ni ro'yobga chiqishligi va kashf bo'lishligi. O'zi ya'ni yopiq narsani oshkor qilinsa kashf bo'ladi. O'sha tafsir nima desa, Qur'onning Karimda oddiy inson tushuna olmaydigan bir ma'no kelsa, o'shani ochiqlab berishlikka, kashf qilib berishlikka, ma'nolarini odamlarga bayon qilib berishlikka tafsir deyilar ekan. Qol al Feyruz Abadi fil lisan. Feyruz Abadi degan lug'at borasida bir alloma o'tganlar. Bu kishi Lisanul Arab degan kitoblari bor. Mana shu kitobda Lisan Arab lug'ati, Arab tili kitobida aytadilar. Al fasru al bayanu. Fasr bayon degani. Fasr degani bayon qilib berish. Kashful mug'atta. Ya'ni yopiq narsani ochib berish ma'nosi bor ekan. Va tafsir. Kashful murod anil lafzil mushkil. Lafzdagi mushkil ma'noni ochib berishlikka tafsir deyiladi degan ekan Feyruz Abodiy. Bu lug'at ma'nosini tushundik. Lug'atda mana shu tushunchalarni demak ko'rdik. Bir odam ustoz salomga alik olganini ko'rmadim deyaptilar. Siz bilan salom alik qilib o'tiraymi, tafsir yig'ishtiraylikmi? Nima deysiz? Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Tafsir yig'ishtirib qo'ya qolaymi? Nima deysiz? Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Nima deysiz? Shunaqa o'tiraylikmi? Ajib insonlar bor hayotimizda. Dars bo'lsin uchun shunday odamlarning farosatlari qayerlardadir tushib qolganligini ko'rsatish uchun biroz to'xtaldim birodarlar. Xo'p. Demak, yuqorida fasr, tafsir, ta'vil lug'atlarini o'rgandik. Endi va amma fil istilah faqat arrafahu Abu Hayyan Qawi fil bahril muhit bi annahu ilmun yabhathu an kayfiyatin nutqi bi alfadil Qur'an wa madlulatiha wa ahkamiha al ifradiyya wa al tarkibiyya wa ma'aniha allati tahmilu 'alayha halat at tarkib wa tatimmat li dhalik. Istilohda har doim yaxshi e'tibor berasiz birodarlar, islom lug'atlari, islomga aloqador bo'lgan istilohotlar, ya'ni jumlalar lug'aviy ma'no bilan birga istilohiy ma'nolarini o'rgatadi bizga. Islom dinining o'ta chuqur mavzulariga kirishishda yengil-yelpilikka qo'l urayotgan, Qur'ondan falon oyat, hadisdan mana bu hadis dalil deb yengilcha hiç seskanmasdan gapirib yuborayotgan ukalarimiz, akalarimiz, tanish birodarlarimiz islom ma'lumotlarini to'la-to'kis o'rganmasdan bunday narsalarga yengiltaklik qilishlarining oqibati juda xatarli ekanligini bu ilmlar orqali o'rganamiz birodarlar. Nimaga? Ba'zi o'rinlarda bizning hayotimizda, tariximizda, masalan, meni bilgan odamlar, kuzatgan odamlar biladi. Jihod haqida ba'zi odamlar bizni yon atrofimizdagi yoshlarimizni targ'ib tashviqot qilib, biz jihod qilyapmiz, bizga kelsang mujohidmiz, jihod qilyapmiz deganda telefonda gaplashdik. Jihodni nimaligini bilmaydi. Lug'atini bilmaydi, istilohini bilmaydi, qachon jihod e'lon qilinadi, qachon bu e'dod bo'ladi. Bularni bilmaydi. Lekin men jihod qilyapman ekanman. Menga ustozim aytdi. Abu Muhammad Shomiy aytdilar. O'sha kishi aytgani uchun men jihod qilyapman deb birovlarning aldoviga ilinishlikni eng katta sabablardan biri shariatning asli lug'at istiloh ma'nolarini bilmaslik. Buni xas boshlashib, namozni ham lug'atini bilmaydi, istilohini bilmaydi, o'qiyapti-ku deb mavzuni chalkashtirishga urinadiganlarga aldanmang birodarlar. Din nozik va unga nisbatan e'tiborli, jiddiy va o'ta zirak tarzda nazar solish kerak.
kim nima desa ergashib ketaverish to'g'ri emas. Shuning uchun istilohlarga albatta to'xtalish kerak. Tafsirning lug'atini ko'rdik. Tafsir lug'atda kashf, mushkil lug'atlarni ma'nosini ochib berish, bayon qilib berish, ibonaga o'xshagan bir qancha ma'nolari bor ekan. Endi istiloh. Abu Hayyon an-Nahvi. Bu kişi 753. Hicri senede vefat topganlar. İbn Kesir bilen zamandaş kişi. Bu kişinin El-Bahrul Muhit degen kitapları var. Bana şu kitapta aytadılar ki, tafsir şunday bir ilim ki, o Kur'an lafzları bilen nutuk kayfiyetini bahs kıladı. Kur'an lafzları, Kur'an'da kelgen lafzlardaki nutuqning kayfiyatini, bu nutuq qaysi kayfiyatda ishlatilyapti? Buni bahs qiladigan ilm. Nima degani birodarlar? Bu jumlalarni ishlatilishligida uning kayfiyatidan bexabar odam u jumlalarni ishlatib undan xulosa chiqarishligi o'ta xatarli mavzu ekanligini bildiradi. Yana ham sizga bir narsani tushuntiray. Masalan deylik, bir erkek kişini bir ayol kişiye nispeten bir cümlesi var. Deylik ayeti yaptı ki sen menge turmuşka çıkasan mı diyepti. Cümle, lügat, istilah, keyfiyet bir hıl. Lekin karşısında da turgan ayol bu geldiği bu erkekini cümlesi doğru talkın kılınışı mümkün. Lekin o cümleni, o şey, aynı şu cümleni erkek kişiye hitap kılsa ne mi boladı? Ne mi boladı? Erkek kişi, erkek kişiye karab, sen menge turunuşka çıkasan mı dese, tamamıyla mana, mavkif, vaziyet özgarip getirdi. Kliyetken işi haram boladı, şer'an haram narsanı taklif kliyetken boladı. Mana şunu, tafsirde, tafsirinin istilahıdaki Abu Hayyon an-Nahviyinin tarifleri de, Kur'an lafzlaridagi nutqning kayfiyatini bahs qiladigan ilm deyaptilar. Nutqning kayfiyati, jumlaning kayfiyati qanday holatda aytilgan, kimga qarata aytilgan, bularni bahs qiladigan ilm. Dinni monopoliya qilib oladi bular degan odamlar naqadar sayoz gap gapirayotganlarini bildirmoqchiman. E'tibor bering do'stlar, bu oddiy gap emas, oddiy jumla emas. Oddiy jumla emas. Tafsir shunday ilmki, uni bilmagan odam nutqning kayfiyatidan bexabar qoladi. Nutqning kayfiyatidan bexabar qolgan odam jumladan noto'g'ri xulosaga ketadi. Dunyoda islom nomi bilan adashgan toifalar, jamoalar, firqalar, ahli bid'atlarning 100% Kur'an nutqlaridagi kayfiyatni noto'g'ri tushunish oqibatida adashgan toifalardan bo'lgan. Adashish Kur'an bilan bo'lgan. Kur'an oyatlarini o'qib adashishgan. Kur'an oyatlarini o'qib adashadimi? Ha, adashadi. Dalil, Kur'onda dalil bor. Wa ammal ladina fi qulubihim zayghun فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا Ayet-i Kerime. Bundan yukarısı Allah-u Teala ne dedi? أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ إِنَّ اللّٰهَ لَا يَسْتَحْيِي أَنْ يَضْرِبَ مَثَلًا مَا بَعُوضَةً فَمَا فَوْقَهَا Allah-u Teala Kur'an'da, özünün ayetlerinde, peşe, va uning ustidagi yoki undan mayda narsalarni zikr qilishlikdan hayo qilmaydi. Innalloha la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa ammal ladina fi qulubihim maradun qalblarida marazi bo'lgan odamlar nima deydi? Maza aradallohu bihada masala? Qur'on bu Allohning oyati bo'lsa, shunday ulug' kitobda pashaning Ba'udanin undan ham past narsaning zikri bo'ladimi, misoli bo'ladimi deb kalaka qiladi. Alloh taolo nima dedi? Oyatning davomida yudillu bihi kathira va yahdi bihi kathira. Alloh taolo oyati karimalar orqali shunday misollarni keltiradi va
ko'pchilikni bu bilan adashtirib yuboradi, ko'pchilikni bu bilan hidoyat qiladi. Ha, Qur'onni o'qib hamma hidoyat topib ketadi degan emas. Qur'onni o'qib, Qur'onning asl mantig'iga, bu Qur'on nozil bo'lgan zotlarning silsilasiga bog'langan odamlargina najot topadi. Qolganlar nima bo'ladi? Adashadi. Va madlulatiha. Qur'onning madluloti, dalolat qilgan nuqtasi qayerda? Bir oyatni o'qidingiz, nimaga dalolat qilyapti u? Shuni bahs qiladigan ilm bu. Va ahkamiha al-ifrodiyya. Yakka hukmlarini yoki tarkibiy hukmlarini bahs qiladigan ilm. Yakka hukmlar, masalan deylik, jumlalarning har bitta kalimasidan nima hukm chiqadi? Yoki ular tarkibiy, bir katta oyatni o'zidan nima hukm chiqadi? Mana bularni bahs qiladigan ilmning nomini tafsir deyiladi. Yana o'sha tarkibning holatida tarkib, tarkib degani, masalan, o'zbek tilida ega, kesim, to'ldiruvchi, aniqlovchi, hol, ravishga o'xshagan narsalar bor-a o'zbek tili ona tili grammatikasida. Arab tilida mubtado bor, xabar bor, misol uchun sifat bor, deylik aniqlovchi bor, ya'ni bir qancha bu mubtado xabarni yonida unga qo'shimcha bo'lgan bir qancha tarkiblar bor. Izofalar bor. Misol uchun mana shu tarkiblardan qanday ma'nolar chiqyapti? Buni o'rganadigan fan tafsir. Va ularning tugal ma'nolari nimadan iborat? Mana bularni o'rganadigan fan degan ekanlar Abu Hayyon an-Nahviy. Va ta'vil, yuqorida tafsirning ma'nosini o'rgandik. Tafsirning ma'nosi va istilohini o'rgandik. Endi ta'vil nima? Va ta'vil fil lug'a ma'khudun min al-awli va huwa ar-ruju'. Ta'vil, ta'vil birodarlar, lug'atda avl, avl degan masdardan olingan, ya'ni o'zak avl. Al-awlu arab tilida. Avl nima degani? Ar-ruju' degani, qaytish degani. Nimaga bu lug'atdan ishlatilyapti? Hozir buni davomida ko'ramiz. Qala al-Fayrus Abadi fil qamusil muhit awwala. Awwala al-kalam ta'wilan wa ta'awwalahu. دبره وقدره وفسره والتأويل عبارة الرؤيا. فيروس آبادي لغت اعتباردن أولا يعني بزگه كيلتر يبتلر أولا نما أولا الكلام كلامن تأويل قلده تأويلا بر تأويل قلشلكته تأوله اونو تأويل قلده نما ديگنه دبره دبره ديگنه اونو وشو كلمنين ارتدن ya'ni qadamma qadam surishtirdi. Nima bu kalimaning nima ma'nosi degan ma'noda. Qaddarahu degani kalimani o'lchami. O'lchadi, fassarahu tafsir qildi. Ta'vilni yana bitta ma'nosi tafsir ekan, ha? Ta'vil yana bir ma'nosi nima ekan? Ibaratur ru'ya. Tush ta'biriga aytilar ekan. Masalan, siz tush ko'rdingiz, tushingizdagi ma'nolarni nimaga dalolat qilishligini bilgingiz keladi. Shunda bir tushni biladigan, ta'bir qiladigan odamga borsangiz, sen ko'rgan tushning ma'nosi mana bu desa, ta'vil qilgan bo'ladi. Tush ta'vili deyiladi shuning uchun. O'zbek tilida bor, to'g'rimi? Aslida tushning tafsiri shu. Tushni ko'rdingiz, tushunmay turibsiz nimaligini, uni sizga ochiqlab bersa, ta'vil qilgan bo'ladi. Lug'atda mana shu deb aytyaptilar. Al-kalam ila ma yahtamiluhu min al-ma'ani. Yuqorida ruju' dedik, ya'ni qaytish dedik. Nimaga ta'vilga qaytish ma'nosini berdik? Chunki go'yo ta'vil qilayotgan odam kalomni u ko'taradigan ma'noga qaytarayotgan kishi bo'ladi. Masalan, Yusuf alayhissalotu vassalom dan o'sha zamondagi Misrning podshohi so'radi. Men dedi 7 ta sigir ko'rdim. To'q sigirlar edi. Keyin 7 ta sigirni ko'rdim. Ular
tok sigirlarni yeb qo'ydi dedi. Nima bo'lishi mumkin desa, 7 ta sigirdan murod demak bu yilga dalolat qiladi dedi. 7 yil tok sigirlar tokchilikka dalolat qiladi. Undan keyin 7 ta och sigirlar 7 yil ocharchilikka dalolat qiladi. Demak tok sigirlar davrida yig'ish kerak. O'sha yiqqan narsangizni 7 yillik balo kelgan paytida yeb ketadi. Shunga tayyorgarlik ko'rib chiqib ketish kerak, strategiya. Qarang, tushdan ko'rilgan mushkul ma'noni ta'vil qilib katta yutuqqa erishildi. Nima uchun ta'vil mo'jizasi Yusuf alayhissalotu vassalomga berilgani uchun. Demak, ta'vil ruju ma'nosi bor ekan lug'atda. Ruju qaytish degani kalimalarni asl u ko'taradigan ma'nolarga burishga aytiladi. Hozir nima taqozo qilyapti shu? Shuni aytib berishga ta'vil deyilar ekan. Va ta'vil fil istiloh tafsirul kalam va bayanu ma'nahu. Istilohda ta'vilni nima deb tushunamiz? Istilohda ta'vil kalomning tafsiridir. Va uning ma'nosini bayon qilib berish. Bir kalimani gapirdim, uni yanada tushuntirib bersam ta'vil qilgan bo'laman, ya'ni tafsir qilgan bo'laman degan ma'noda. Sawa'un uwafiqu zohirahu aw khalafahu. Endi tafsirni, ta'vilni, tafsir ma'nosi shundayki, men aytgan jumlaning zohir ma'nosiga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Men undan shunday bir ma'noni chiqarib bersam, o'sha ta'vil deyiladi istilohda. وهذا ما يعنيه ابن جرير الطبري بقوله في تفسيره القول في تأويل قوله تعالى كذا وكذا. ابن جرير الطبري رحمه الله بكش سلف مفسر لردن متبر تفسير كتاب لربار من شو تفسير كتاب لردة طبري ايتد لركي الله تعالى نين bu qavli borasidagi ta'vil bundan iborat deydilar. O'shanda ta'vil deganda tafsirni nazarda tutayotgan bo'ladilar. Yoki aytadilarki, ixtilafa ahli ta'vil fi hadhihi al-aya. Bu oyat borasida ta'vil ahllari ixtilof qilishgan deydilar. Tabariyni tafsirini o'qisangiz shunaqa gaplar bor. Demak, bu nima degan ekan? Tafsir degan ekan. Va nahu zalika. فإن مراده التفسير وفرق بعض العلماء بين التفسير والتأويل. دمك ابن جرير الطبري رحمه الله تأويل دیگر جایلر ده تفسیر نه نظر ده تطیعت کن بوده دارن. تفسیر ده مخچلر. بعض علمالر تفسیر بلن تأویل ارتست براس فرق بارلگین ایت کلر دیابت دارن شو بلن شو جمله نه تگت دارن. دمك تفسیر ta'vil, ta'vil, tafsir. Ikkalasi lug'at ma'nosida bir-birini to'ldiruvchi ma'nolar. Tafsir xosroq ekan, ta'vil omroq ekan. Ko'proq ma'noga ishlar ekan ta'vil. Lekin sinonim murodif so'zlar, bir-birini ma'nodoshlari. Istilohda ham shu, tafsirga ta'vil, ta'vilga tafsir deb nomlash mumkin ekan. Nash'atu tafsir va tatawuruhu. Tafsirini o'sishi va uning bosqichlari qanday shakllandi? Tafsir ilmi bizgacha qanday shakllanib keldi? Nazalal Qur'onul Karim bi lug'atil arab va ala asalibihim fil kalam va fi zalika yaqulullohu tabaraka va taala fi surati Ibrohim a'udhu billahi minash shaytonir rajim وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ Qur'on-i Karim arab lug'atida nozil bo'lgan. Bunda hech kim tortisha olmaydi, bahs qila olmaydi. Arab lug'atida Qur'on nozil bo'lgan degan gap oddiy gap emas. Bunga bir qancha to'xtalishimiz mumkin, birodarlar. Umidimiz bor, Alloh taolo umrimizni berib tursa, qancha davom etsa-da bu tafsirga mufassal to'xtalishga harakat qilamiz. O'rni kelganda bularni ta'kidlab ketishimiz kerak. Qur'on arab tilida nozil bo'lgan
degan gap do'stlar, ha deb eshitib ketaveradigan gap emas. Qur'on, Qur'on do'stlarim, arab tilida nozil bo'lgan degani arab tilini bilmagan odam og'zini yumsin degani, Qur'ondan gapirishdan oldin degani. Buni barcha ulamolar bil ittifoq turli xil qattiq, o'rtacharoq, yumshoq gapirishlik bilan ta'kidlashgan. Ba'zi ulamolar Qur'ondan gapirayotgan odam arab tilini bilmasa kaltaklanadi degan. Guvohligi soqit bo'ladi deyshgan. Jazolanishlikka mahkum deyshgan. Ularga nisbatan qat'iy choralar ko'rishlikni hokimlarga zimmasiga vojib deyshgan. Ha, Qur'on arabcha nozil bo'lgan. Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda Alloh taolo buni ta'kidladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. İnna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Albatta biz Qur'onni arabiy Qur'on holda nozil qildik. Albatta biz Qur'onni arabiy Qur'on holda nozil qildik. La'allakum taqilun, shoyat aqlilarni ishlatsanglar, dedi Alloh taolo. Arab tilini bilmagan Qur'ondan gapirmasin degan gap Abror Muxtor Aliyning gapi emas. Qaysidir imomning gapi emas, qaysidir odamning monopoliya uchun o'ylab chiqargan gapi emas. Qur'onning gapi bu. Arab tilini bilmagan ham Qur'ondan gapiraveradi deyotgan odam Qur'onga qarshi chiqyapti. Do'stim, jiddiy mavzularda jiddiy mulohaza uchun aytilayotgan gaplarni iltimos qilaman, jiddiy qabul qiling. Hazil gap emas bu. Hadis shariflarda Qur'onni bilmasdan turib gapirayotgan odamning o'ta qattiq xatarda qolishligi to'g'risida ogohlantirishlar bor. Hatto ba'zi o'rinlarda faliyatabawwa maq'adahu min payg'ambarlar oldin jahannamdan joyini tayyorlab olib, keyin gapiraversin Qur'ondan. Bilmaydi o'zi. Arab tilini bilmagan gapiraveradimish. Bu ilmiy asos ekanligini gapirib, "Oy, bu ilmiy asos" desak, bizga shaxsiy adovatini qondirish uchun bular monopolistlar deyapti. Ya, do'stim, monopoliyaning nima aloqasi bor bu joyda? Monopoliyaning nima aloqasi bor? Qur'on arabcha nozil bo'lgan. Voy desangiz ham, dod desangiz ham, boshingizni betonga ursangiz ham, o'zingizni 9-qavatdan tashavorsangiz ham, do'stim, Qur'on arabcha nozil bo'lgan. Qur'ondan gapirmoqchi bo'lsangiz, arabchani o'rganasiz. Ulamolar, ba'zi ulamolar farz degan arabchani o'rganish Qur'ondan gapirmoqchi bo'lgan odam uchun bu. Qur'ondan gapirmayman desa, namozini, niyozini, ro'zasini bilar qadar arabchasini bilib qo'ysa bo'ldi. Bu endi hamin qadar ish. Borib o'sha besh barmog'ini pishirsin yoki dizaynerligini qilsin, dinga aralashmasin. Arab tilini bilmasang, qanaqasiga san bir odamni mushrik, kofir deb xohlagan gapni gapirishing kerak? Ha do'stlar, Qur'on arab tilida nozil bo'lgan. Birinchi etap bu, oddiy gap emas ya'ni. Va ala asalibihim fil kalam. Yana faqat arab tilini bildi ketdi emas do'stim. Yana arab tilining o'zini uslubi bor. O'sha uslubda nozil bo'ldi. Arab tili uslubini bilmagan odam, arab tilining uslubi to'g'risida ma'lumoti yo'q odam ma'no aytishda jizzaxni qovunini tushiradi aniq. Hayotimda bo'lgan ko'p hodisalar bor, boshqa joyda ham bor. Masalan, Alloh taolo Qur'oni Karimda yuridu ayyan qadda fa aqomah degan. Yuridu ayyan qadda fa ammal jidaru ya o'sha jidor haqida, bir devor haqida Kahf suratida. Yuridu ayyan qadda degani lug'at qarang. Men sizga o'zbekcha tarjima qilib beraman. Yuridu degani xohlaydi degani, iroda qiladi, xohlaydi. Ayyan qadda yiqilishni degani. Yiqilishni xohlaydi fa aqoma. Uni turg'izib qo'ydi. Lug'ati shu. Agar shunday tarjima qilsangiz,
hamma yo dabdala bo'ldi deyavering. Arab tilining kalom uslubini bilmagan odam shunaqa tarjima qiladi. Men xatoimni e'tirof qilib qo'yay. Buxoriyning tarjimasida bo'lsa kerak, qaysidir yoki Abu Dovudning tarjimasida. Yuridu ayyan qadda fa aqomani mana shunday tarjima qilib qo'yibman men. Ya'ni buni biz o'zaro Hazrat rahimahullohning shogirdlari bilan o'rtada har kim o'zining hissasini tarjima qilganda meni hissamda ketgan gapni qarang. Yuridu ayyan qadda fa aqoma. Devor yiqilishni xohlayotdi, turg'izib qo'ydi deb. Yuridu ayyan qadda degani arab kalimasi, arab kalomining uslubida yiqilay deb turgan devor degan ekan o'zi aslida. Yiqilay deb turgan devorni ko'rdi Musa alayhissalom Xizr bilan va darrov loy qilib devorni tikkalab qo'yishdi degan ekan. Men nima deb tarjima qildim? Yiqilmoqchi bu devor yiqilmoqchi, devor yiqilishni xohlab turdi, iroda qilib turganida uni ikki kishi kelib turg'izib qo'ydi degan tarjima. Uslubni bilmasa shunaqa bo'ladi. Biz o'rganish mobaynida kalomning xususiyatlarini bilmasak qana qilib Qur'onga ma'no aytamiz? O'zbekchilikning ham o'zining uslublari bor do'stim. O'zbek tilini o'zining uslublari bor. Bu uslublarni bilmagan odam o'zbekning tilini tushunmaydi. Sarkazmni bilmaydi. Karantin tugaydi deb o'ylab turdim, tarvuzim qo'ltig'imdan tushdi. Tarjima qiling qani? Boshqa tilga tarjima qilingchi? Boshqa tildagilar qanaqa tushunadi buni? Tarvuzni nima qo'ltig'idan tushirib oladi? Uni qo'ltig'ida nima qilibdi tarvuz? Deydi boshqa tilda, boshqa kalom uslubidagi odamlar. Ha, arab tilida shu uslublar bor. Kecha sizlarga bitta anaqa aytaman, kecha sizlarni taklif qilmadim, soat kechqurun 2lar bo'lsa kerak. Men sizlarga ko'p ogohlantirgan bir odam jonli efir qilib Facebookda ko'pchilikning quloqiga lag'mon ilib o'tirgan ekan. Quloqiga lag'mon ilish. Bu ham uslub. Yolg'ondan kinoya. Odamlarni aldab turgan ekan Edip Yuksal degan odam. Bugun chaqirib qo'ydim, keladimi yo'qmi bilmayman. Turk odam. Kurt odam o'zi, kurt. 19-chilar. 19-chilar degan dini bor bularni. Qur'ondan boshqa bizga hech narsa kerak emas degan bu bilan juda bahs qildik. Ana o'shalar ham uslubni bilmaydi. O'shalarni bir jamoasi aytayapti. Qur'oni Karim xato deyapti. Qur'oni Karimda grammatik usulda xatolar bor deyapti. Ateist dahriylar bilan yonma-yon bular. Nima desa, masalan, Alloh va rasuliga yurduhu kalimasi qaytgan yurduhu hu bir kishiga qaytadigan zamir ishora almosh Alloh va rasuli degan yuqorida ikkita ism kelgan ikkita ismga yurduhuma bo'lish kerak edi ana ko'rdinglarmi yurduhu xato deyapti arab tilini bilmasa shunaqangi ateist dahriy bilan ro'baro kelib qolsa mana bunga nima deb javob berasan desa u besh barmoqchi nima qiladi? Qanaqa qilib dinini himoya qila oladi bu o'rinda? Arab tilini bilmaydi. Men musulmonman deb ulamolarni hammasini chekkaga surib qo'yib, men gapiraman deb o'tiribdi maydonda. Nima bo'ladi? Diniga zarba beradi. Shuning uchun payg'ambar alayhissalotu vasallam ulardan ogohlantirdilar. O'rni kelganda uni ham to'xtatamiz. Demak, Qur'on arab lug'atida, lug'at e'tiborida arabcha edi. Va arab kalomining uslubida nozil bo'ldi. Uslubni o'rganmaguncha Qur'onni tushuna olmaysiz. Va fi zalika yaqulullohu tabaraka va taala Ibrohim surasida Alloh subhanahu va taolo mana shu mavzuga ishora qilib aytdi. Va ma arsalna mir rasul. Biz birorta payg'ambarni yubormadik. Biz birorta payg'ambarni yuborgan bo'lsak, illa bilisani qavmihi. O'sha payg'ambarning qavmi tilida yubordik. Nima uchun? Liyubayyina lahum. Payg'ambar o'sha qavmiga biz yuborgan risolatni bayon qilib bersin uchun.
oldingi payg'ambarlar, masalan, Iso alayhi salatu vasallam davridagi til aromiy tili bo'lgan. Qavm aromiy gaplashgan. Aromiy tilida nozil bo'lgan Injil. Undan oldin Ibroniy tili, Ibroniy tilida Musa alayhi salatu vasallam qavmiga Tavrat nozil bo'ldi. Undan oldin o'sha til, o'sha lug'atda payg'ambar keldi, ularga o'zining tilida, lug'atida gapirdi. Qavm bahona qila olmasligi uchun, ya biz tushunadigan tilda emas-ku, demasligi uchun. Endi mana shu o'rinda siz har doim qarshingizda yo ateistlardan, yo sunnat inkorchilaridan hujumga uchraysiz. Nima deydi? Alloh taolo arabchadan boshqasini bilmaydimi deydi. Bu mantiq sizni chalg'itish uchun o'rtaga tashlangan mantiq. Siz bu mantiqqa aldanmang. Alloh taolo falon tilni bilmaydimi deyish kufr bu. Alloh taolo hamma tilni biladi. Lekin Alloh taolo arab tilida nozil qildi Qur'onni. Nima uchun desa, Alloh taolo Qur'onni qiyomatga qadar o'zgarmasligini ta'minlash uchun arab tilini tanladi. Ya'ni arab tilini bizni eng oxirgi ummatga Qur'on tili e'tiboridan tanladi. Arab tilining uslubiyati har qanday lug'atshunos bilan bahsga kirishaman, dunyoda arab tilining qobiliyatiga teng keladigan boshqa til yo'q. Bu boshqa tillarni kamsitish ma'nosidagi gap emas. Mana o'zbek tilini o'ziga xos xususiyatlari bor, qadriyatlari bor, an'analari bor, uslubiyatlari bor, gap yo'q. Tilning uslubiyati mo'jiza. Lekin Qur'on tili bo'lgan arab tilining oldida til keyingi sinfda qolib ketadi. Bu men har qanday akademik, lug'atshunos, tilshunosga bahsga chaqiraman. Qur'on arab tilida nozil bo'lganligining mo'jiza ekanligiga iymonim komil bo'lganligi uchun. Farazan sizlarga bir tasavvur uchun aytaman. Tasavvur uchun, ya'ni raqamlar, ya'ni ehtimoliy raqamlar. Dunyoda eng boy til Fransuz tili. Eng boy til hisoblanadi. Mufradotlari 500 ming. Mufradot degani yakka, yakka tartibdagi lug'atga e'tiborli lug'atlari 500 ming. Sonlarda adashgan bo'lishi mumkin. Bunga e'tibor bermang. Men sizga tasavvur hosil bo'lishini aytayapman. Arab tili dunyoda eng boy til hisoblangan fransuz tilidan 1.5 barobar ko'p. 1 million 300 mingga yaqin mufradoti bor arab tilini. Arab tilining xususiyatlari hamma tillardagi xususiyatlardan ko'ra ajibroq. Qur'on tili. Alloh subhanahu va taolo shu Qur'onni arab lug'atida nozil qildi. Buni e'tibori bor, uslubini o'rganmagan, bu lug'atga muhabbat qo'ymagan, bu lug'at ko'chalarida ilm talabining tuprog'ini, changini yutmagan odam ko'zini qissin, chekaloqda o'tursin. Bu uni kamsitish emas. Uni kamsitish emas. Xatarli botqoqqa botadi, keyin u u joydan tirik chiqmaydi. Yana bir ajoyib bu joyda zamonamizdagi ba'zi toifalarga raddiya bor. Zamonamizdagi ba'zi toifalar aytadiki, payg'ambarning vazifasi faqat Qur'onni olib kelib berish bo'ldi. Bundan keyin biz gapiramiz deydi. Kechagi bahsda o'sha Edip Yüksel degan kurt bilan bahs qildim. Turkcha gaplashdik. Turkchani ham lekin enasini yig'latib yubordim. Men tushunishim juda yaxshi turkchani, lekin gapirishda biroz pratik qiynaldim, lekin o'sha qiyinchilik vaziyatida ham Edip Yüksel bechorani terlatdim, ya'ni. O'sha Edip Yükselga o'xshagan sunnat inkorchilari Alloh arab tilini, turk tilini bilmaydimi, boshqa tilni bilmaydimi degan xila nayrangni ishlatishyapti. Ishlatishadi. Sizga bu ro'baro kelsa aytingki, sen Qur'on asl manbasidan odamlarni chalg'itib Qur'on haqida faqat men gapirishim kerak degan da'vo uchun bu gapni gapiryapsan deng.
Nima uchun payg'ambarni inkor qilyapti ular? Payg'ambar alayhi salatu vasallamning asl tabayyun qilishlari, Qur'onni bizga tushuntirib bergan tafsirlarini maydondan olib tashab, uning o'rniga o'zini qo'ymoqchi. Sunnat inkorchilarining xina nayrangi shundan iborat. Ular bu orqali siyosiy maqsadlariga erishish xohlaydi. Erishishni xohlaydi. Alloh taolo boshqa tilni albatta biladi, lekin arab tilida bo'lishligini xohladi. Demak, arab tilini o'rganmagan odam tarjimalardan Qur'on o'qiyapman deb o'ylamasin. Tarjimalar Qur'onni asli emas. Demak, liyubayyina lahum oyati har bir payg'ambarning vazifasi Qur'onni yoki Injilni yoki Tavrotni nozil bo'lgan Allohning risolatini xalqlarga bayon qilib berish. Bundan nima kelib chiqadi? Ha, Qur'ondan tashqari yana alohida islomning manbasi bor ekanligi kelib chiqadi. Bu nima? Hadislar. Hadislarni top yakun hammasini inkor qilyapti. Lekin Qur'on hadislar bayon qilib beruvchi manba ekanligini mana bu oyatda bizga ko'rsatyapti. Lidhalika kana sahabatul kiram yafhamuna al-Qur'an fi jumlatihi. أي بالنسبة لظاهره وأحكامه أما فهم ومعرفة دقائقه بحيث لا يغيب عنهم منه شيء فقد تفاوتوا في ذلك بسبب اختلافهم في العلم بلغتهم وبمعرفة أسباب النزول فكانوا يرجعون إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيما لم يفهموه فيفسره لهم لذا فقد أثر عنه صلى الله عليه وسلم عدد كبير من الأحاديث تتناول تفسير القرآن. دمك عرب تلدا قرآن نازل بوجن كم جن نازل بولد؟ صحابة لرجع يعني دسلب قرآنين مخاطب لره Qur'onga iymon keltirgan payg'ambar alayhi salatu vasallamning atrofidagi oz sonli arab jamoasi edi. Arablar edi. Qur'onni qabul qilgan sahobalar ham arablar edi. Qur'onni inkor qilayotgan mushriklar ham arablar edi. Ha, arabcha boshlandi bu ishning boshi. Arabchasiz bu ishga bosh suqqanlar bebosh chavondozga aylanib qoladi. Kim qaysi tomonga chuh desa o'sha tomonga qarab ketaveradi. Nimaga? Boshi yo'q. Qanaqasiga arab tilini bilmasdan Qur'onga kalla suqyapti? Sahobalar arab bo'lganliklari uchun Qur'oni Karimni jumlatan tushunishardi. Qur'onning uslubini jumlatan hamma mavzularini tushunishardi. Uning zohiriga ko'ra ahkomlarini bilishardi. Payg'ambar alayhissalom ularga oyat deb aytsalar eshitib tushunishardi. Masalan, Allohga shirk keltirmagin kabi oyatlarni tushunishardi. Shirk keltirish qanday ekanligini bilishardi, saqlanishardi. Ammo Qur'onni sahobalar haqida gap ketyapti, do'stim. Yaxshilab quloq soling. Qur'oni Karimning oyatlarini tafsilotlari to'g'risida hamma sahobaning tushuncha saviyasi bir xil emas edi. Sahobalar haqida gap ketyapti. Bugungi odamlar haqida emas. Bugungi odamlar tafovut ekanligida gap bo'lishi mumkin emas. Lekin sahobalar jumlatan Qur'onni umumiy ma'nosi maqsadini tushunishardi, birdek tushunardi arabida hammasi. Lekin tafsilotlar haqida mavzu boshlansa, sahobalar orasida tafovut bor edi. Uning daqiq ma'nolari to'g'risida sahobalarning saviyalari har xil edi. Nimaga? Bi sababi ixtilofihim fil ilmi bi lug'atihim. Lug'at borasida biz ichimizda ham bor. Oddiy maktab o'qigan odam bor, texnikumni bitirgan odam bor, institutni bitirgan, universitetni bitirgan, akademiyani bitirganlar bor. Bular o'rtasidagi tafovut qadar sahobalar davrida ham tafovutlar bor edi. Va Qur'oni Karimning nozil bo'lish sabablari to'g'risida ko'pchilikning ma'rifati bir xil emas edi. Masalan, Ali radhiyallohu anhu ning
sebebi nüzul doğrusudaki marifetleri Bilal'nikiden balantıdı. Ali radıyallahu anhudan rivayet var. Kur'an-ı Kerim'nin kaysı ayeti kayırda neme sebepten nazul bu geldiğini yoddan bilemen degenler. Ali radıyallahu anhu sahabeler içi de 4. pagana'da turadigan zat. Abu Bakır, Umar, Osman'dan keyin turadigan zat. Kur'an barası da belki özlerden yukarıda bugün sahabelerden hem bazı orullarda üstün bugün zat. Başka sahabeler Ali'ye tenke miydi bu barada? Şimdi o şey tefavut sebepli bazen Kur'an ayetlerine sahabeler içi de çünme uçilik bulardı. O şeyde ne kılışardı? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hayatlar kelip müracaat kılınardı. Ey Allah'ın Resulü, mana bu ayetini mana bunday düşünüp kaldık. Yok ki mana bu ayetini mana bunday düşünmeyepmiz. Ne deysiz? Peygamber aleyhissalatu vesselam ular ayetini gapirib berardilar manasını. Ne bo'ldi? Kur'an tafsir kılış başlandı. Peygamber aleyhissalatu vesselam ayetinin manasını bayan kılıp berarkenler, o ayetinin manasını hamma bir xil tushuna olmasligi ortaya çıktı. Ve mufassirga ihtiyaç tug'ildi. Mufassir kim? Peygamber aleyhissalatu vesselam tirik ekanlar Resulullah. Hakiki mufassir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Tafsir kılıp berardılar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den Kur'an-ı Kerim'nin tafsirini öz içige aladigen cüde katta miqdarda hadisler rivayet kılıngan. Asarlar rivayet kılıngan. Demek Kur'an'ı birinci mufassiri Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ikallarını bu vaziyet korsatadı. وبعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم اشتهر عدد كبير من الصحابة بالتفسير وقد عد منهم السيوطي في الإتقان أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وابن مسعود وابن عباس وأبي بن كعب زيد بن ثابت أبو موسى أشعري عبد الله بن الزبير رضي الله عنهم أجمعين نبي صلى الله عليه وسلم yolg'on dunyoni tark qilib chin dunyoga rihlat qilganlaridan keyin sahobalar ichida bir qancha tafsir borasida mashhur bo'lgan, o'rtaga chiqqan sahobalar, ko'zga ko'ringan sahobalar paydo bo'ldi. Ya'ni tafsir desa shu odamlarning ko'z o'ngiga kela boshladi. Ha do'stim, bugungiga o'xshagan qayoqdagi besh barmoqchi, qayoqdagi dizayner Qur'ondan xohlagancha gapirib ketavergani yo'q, sahobalar ichida hattoki sahobalar ichida o'sha payg'ambar alayhissalotu vassalom dunyodan o'tgan zahotlari sahobalar ichida tafsir borasida alohida jamoat ajrab chiqdi. Bu fiqhda ham shu, ilmda ham shu, merosda ham shu, hukmda ham shu do'stim. Ha, bizning Qur'on, bizning din, islom, shariat faqat kitoblar ustida bizga yetib kelgani yo'q. Fakat kitoblarni o'zidagi qog'oz, qalam, rasm bilan yetib kelgani yo'q. Bizning din birodarlar, og'izma og'iz, rivoyatma rivoyat, shaxsma shaxs yetib keldi. Bu shaxslarni eng mashhurlari dastlab payg'ambar alayhissalotu vassalomdan keyin sahobalar bo'ldi. Sahobalardan Suyuti aytadilar itqonda, ya'ni Suyuti sahobalardan emas. Bu gapni kesib har xil gapni tarqatishmi lekin Suyutini sahoba dedi deb. Suyuti itqon degan fi ulumul Qur'on degan kitoblari bor. O'sha kitobda aytadilarki, sahobalardan bir necha adad insonlar tafsir borasida ko'zga ko'rina boshladi. Ulardan birinchisi Abu Bakr Siddiq. Keyingilari Umarul Faruq, Usman Zunnurayn, Ali ibnul Murtada, Ibn Mas'ud, Ibn Abbas, Ubay ibn Ka'b, Zayd ibn Sabit, Abu Musa Ash'ari, Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhum ajma'in. Bularni Suyuti sanayaptilar. Mana shu sanalgan sahobalar tafsir borasida zamonasining ko'zga ko'ringan zotlari edi. Endi do'stim,
Sahabalar, mana Peygamber aleyhisselam tiriklik paytlarida tushunmovchiliklarning yechimi, manbasi kim edi? Peygamber aleyhisselam edi. Peygamber aleyhisselatu vesselamning tafsirlari ilohiy nazorat ostida edi. Alloh taolo Jabroil aleyhisselatu vesselam orqali payg'ambarimizni nazorat qilardi. Ya'ni Peygamber aleyhisselatu vesselam tafsirida agar afzaldan ya'ni biroz afzali kamrog'ini aytib qolsalar, darrab to'g'rilardi. Bu manba Peygamber aleyhisselatu vesselamga ilohiy ko'rsatma. Payg'ambarimiz tafsirini doim ilohiy ko'rsatma bilan aytadilar. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Payg'ambar hech qachon o'zidan gapirmaydi, nutq qilmaydi. İlla u gapirgan gap vahiy bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam vahiy gapiradilar. Endi Payg'ambar alayhissalom dunyodan o'tdilar. Endi ish kimga qoldi? Sahobalarga qoldi. Sahobalardan ko'zga ko'ringanlarni sanadik. Bu ko'zga ko'ringan sahobalarning tafsir Qur'onni ma'nolarida tushunmovchiliklarga aytgan yechimlarida manba nima edi? Sahobalar nimaga suyanishib tafsir qilardi? Shu haqida gaplashamiz. Masadirut tafsir fi ahdi sahaba. Sahobalar davrida tafsirning manbalari. Sahobalar tafsirda nimaga suyanishardi? E'tibor bering, bu ilm birodarlar, qayta-qayta eshitsangiz o'zingizga yaxshi manba bo'lib qoladi. Bugun o'zini mantiqiga suyanib, Qur'onning ma'nosi mana bu bo'lsa kerak, hadisning ma'nosiga ko'ra mana bu bo'lsan kerak deyatganlar na qadar chuqurchoq ichiga tushib qolganligini bilasiz. Sahobalar manbalariga suyanardi. Qaysi manbalar? Birinchi, Al-Qur'anul Karim nafsuhu haythu anna ayat tihi yufassiru ba'daha ba'dan wa ma ujmila fi mawdi'in minhu qad yubayyana fi mawdi'in akhar fa min dhalika tafsiru qawlihi ta'ala fi suratil mu'min a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa iyyaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum bi annahu al'adhabu al'adna المعجل في الدنيا لقوله تعالى في آخر السورة فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون برينچ منبع قرآن كرمن تفسير قلشته قرآن كرمنين عين أزه صحابلار قرآن تفسير قرآنين أزه مراجعة قلشارده برينچسي نمگه Qur'onning ba'zi oyatlari mavzuni ijmoliy suratda aytib ketgan bo'lsa, qisqa qana gapirib, bir jumlaning ichiga sig'dirib aytib ketgan bo'lsa, boshqa bir o'rinda o'sha ijmoliy mavzuni mufassal bayon qilgan bo'ladi. Bir mavzuni qisqa aytib ketadi, boshqa bir o'rinda o'sha mavzuni kengaytirib Qur'on o'zi aytadi. Masalan Mu'min surasida 28-oyat Alloh taolo aytayaptiki va iyyaku sodiqan yusibukum ba'dul ladzi ya'idukum. Ya'ni agar sodiq bo'lsang, ya'ni sodiq bo'lsangiz Yusibukum ba'du alladhi ya'idukum bi annahu al'adabu al'adna al'mu'ajjal fi dunya. Insonga ba'zan sodiq turishligi oqibatida unga nisbatan kichik azob, ya'ni tezlatilgan azob kelishi mumkin. Alloh subhanahu va taolo boshqa bir surada, suraning oxirrog'ida 77-oyatda aytadiki, fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum او نتوفينك فإلينا يرجعون. Bu oyatlar o'rtasidagi tafsilotlar biroz kengroq ekan, tafsir kelganda aytamiz. Men bundan soddarog'ini
siz bilan bizga tushunchamizga yanada yaqinrog'ini keltirish uchun ijmolni, mujmalni tafsir qiladigan Qur'onning o'zidagi ba'zi boshqa oyatlarni keltiraman. Masalan, Alloh taolo nima dedi? Hop. Hudan lil muttaqin dedi. Baqara surasining boshida. Muttaqin kalimasi arablarda ilk iste'molda Qur'onning istilohi. Qur'on muttaqinlar haqida gapirishni boshladi. Muttaqin kim degan savol tug'iladi. Muttaqin kimligini qayerdan izlaymiz desa, birinchi Qur'ondan izlaymiz. O'sha hudan lil muttaqindan keyingi oyat o'sha muttaqin kim ekanligini tafsir qiladi. Alladina yu'minuna bil g'aybi va yuqimuna s-salata va mimma razaqnahum yunfiqun. Taqvodorman, taqvodor bo'lmoqchiman desangiz, taqvodorlar haqida Qur'oni Karimda qayerda maqtov kelgan bo'lsa, o'sha maqtovga sazovor bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana bu 3 ta sifat bilan sifatlanishingiz kerak ekan. Alladina yu'minuna bil g'ayb. Birinchi sifat taqvoning birinchi sifati g'aybga iymon keltirish. Qur'on o'zi buni aytibdi. Kim taqvodor? Maydonga chiqib olib, u sofi, bu adashgan, biz haqiqiy undoqmiz degan odamlar taqvodor emas, do'stim. Taqvo yelkasini qimirlatishida, boshini kal qilib ovolishligida emas. Taqvo g'aybga iymon keltirishdi. G'aybga iymon keltirishdi. Birinchi sifati. Qur'on o'zi tafsir qilyapti. Hudan lil muttaqin. Qur'on taqvodorlarga hidoyatdir. Taqvodorlar kim? G'aybga iymon keltiradiganlar. Hudan lil muttaqin. Alladina yu'minuna bil g'ayb. Ular g'aybga iymon keltiradilar. Yuqimuna s-salata va yuqimuna s-salata. Namoz o'qiydilar. Namozni qoyim qiladilar. Namoz o'qimagan odamni taqvodorman deyishi uylanmagan odamni farzand ko'raman deyishiga o'xshaydi. Qanaqasiga uylanmasdan farzand ko'rasiz? Qanaqasiga namoz o'qimasdan taqvodor bo'la olasiz? Chunki Qur'oni Karim taqvodorni ta'riflayapti, tafsir qilyapti. Keyingisi moliyaviy ibodatlarida vallazina va yuqimuna solata va mimma razaqnahum yunfiqun. Biz rizq qilib bergan narsalardan infoq qiladiganlar taqvodorlar. Mana shu. Sahoba ikromlar Qur'oni Karimda mujmal ko'ringan ba'zi narsalarni mufassal bayon qilib tafsir qilishlik uchun birinchi manba nimaga murojaat qilishardi? Qur'onning o'ziga murojaat qilishardi. Ikkinchisi as-sunnatun nabawiyyatush sharifa. Faqat fassara an-nabiy sallallohu alayhi va sallam katiran min ayatil Qur'an. Qala ta'ala fi surati an-nahl al-aya. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. İkinci manba sahobai ikromlar hadis nabaviyni manba sifatida murojaat qilishardi. Chunki Nabiy sallallohu alayhi va sallam juda ko'p oyatlarni tafsir qilib berganlar. Hadislar bor. Hadis manba birodarlar. Sunnat inkorchilarining har turli xila nayranglariga aldanmanglar. Ular xitrlik bilan bizni qalbimizga kirib ola olmaydi. Trenddagi gapni gapirib qo'yay mana. Xitrlik bilan qalbimizga kirib olisha olmaydi. Sunnat inkorchilariga shunga javobni berib qo'yishimiz kerak. Xo'p, ha, Qur'onning mufassiri payg'ambar alayhissalom. O kishining hadislari 23 yil mobaynida gapirgan gaplari dona-dona bitta-bitta taftish qilindi, o'rganildi, yodlandi, keyingi avlodga yetkazildi. Tafsir borasida alohida, fiqh borasida alohida, aqida borasida alohida payg'ambar alayhissalotu vasallamning jumlalari mo'jiza sifatida islom manbasi sifatida o'rganildi. Buni Qur'oni Karim o'zi Nahl surasida 44-chi oyatda alohida ta'kidlagan. Alloh taolo aytadi: "Va anzalna ilayka zikra". Va biz deyapti Alloh taolo: "Sizga ey Muhammad alayhissalom zikrni litubayyina linnas.
odamlarga uni bayon qilib, tafsir qilib, ochiqlab berishingiz uchun. Payg'ambarni vazifasi faqat Qur'onni bizga topshirib ketib olish emas. Qur'onni bayon qilib berishlik uchun. Mana bu o'rinda zikrdan birinchi ko'zlangan murod to'g'ri, Qur'oni Karim, lekin faqat Qur'on emas do'stlar, shariat. Alloh taolo bizga inna anzalna masalan inna nahnu nazzalna zikra dedi. Albatta biz zikrni nozil qildik dedi. Albatta biz zikrni nozil qildik dedi. Tamam. Zikrdan murod birodarlar Qur'on ekanligi aniq. Qur'on ham bor, lekin faqat Qur'onning o'zigina demaymiz. Zikrdan murod payg'ambar alayhi salatu vasallamga nozil bo'lgan shariat. Masalan, Qur'onni Alloh taolo nozil qilib, uning tafsirini bayon qilib beradigan payg'ambar jo'natdimi? Ha, demak, Qur'on asl manba va uni tafsir qilib beradigan payg'ambar alayhi salatu vasallamning gaplari, qavullari ham manba hisoblanadi. Qur'onning yordamchi manbasi. Qur'on bizga yetar degan gapni gapirayotganlar bu chiroyli gapni gapirib, aslida botil tushunchani iroda maqsad qilayotgan odamlar. Qur'on albatta yetadi, lekin uni qanday tushunamiz desa, biz bugungi kundagi sunnat inkorchilarining tushunchasi bilan tushunmaymiz uni. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Qur'on nozil bo'layotgan zotning tafsiri bilan tushunamiz. Buni Qur'on bizga ta'kidlayapti. Litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Ularga nozil qilingan narsani bayon qilib berishingiz uchun sizga zikrni nozil qildik. Va la'allahum yatafakkarun. Shoyat insonlar tafakkur qilsalar dedi. Wallazi yarji'u ila kutubil hadis yajiduha hafilatan bi abab at-tafsir al-ma'thur anin nabiy sallallahu alayhi wa sallam min zalika ma rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban fi sahihihi an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam as-salatu al-wusta salatu al-'asr wa qad i'tamada kathirun min mu'allifi at-tafsir 'ala al-hadith fi tafsirihi fa summiya hadha an-naw' bit-tafsir bil-ma'thur wa minha tafsir Ibn Kathir alladhi bayna aydina. Demak sahobalar Qur'oni Karimning o'zidan o'zining tafsirini topa olishmasa, ikkinchi murojaat Nabiy alayhi salatu vasallamning hadisi shariflariga murojaat qilishdi. Hadisi shariflarga yaxshi e'tibor qaratsak, juda katta miqdorda tafsiriga tegishli hadislarni topamiz. Ulardan bitta misol keltiramiz. Imom Termiziy va Ibn Hibbonlar o'zlarining sahih to'plamlarida keltirgan Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Qur'oni Karimdagi As-solatul wusto oyatini o'qib, o'rta namoz oyatini o'qib, ya'ni salatul asr degan ekanlar. O'rta namoz eng e'tiborli namozlardan. O'rta namozni muhofaza qilish haqida bir qancha takliflar, targ'ib tashviqlar bor. Xo'p, o'rta namoz nima? Qattan bilamiz biz. As-solatul wusto. Qattan bilamiz. Topolmaymiz biz buni. Qur'onni o'zidan ham topolmaymiz. O'zimizni aqlimizga suyansa ham topa olmaymiz. Kimga murojaat qilamiz? Hadisi sharifga murojaat qilamiz. Hadis sharifda sahih rivoyatda Nabiy alayhi salatu vasallam salatul wusto, salatul asr degan ekanlar. Do'stim, hamma namozga e'tibor ehtimom yuksak bo'lish kerak-da, asr namoziga jiddiyroq bo'lishimiz kerak. Buni bir qancha sabablari bor. Boshqa oyatlar, boshqa hadislarda asr namozi vaqtida bizni ikkita yelkamizdagi farishtalar almashadi. O'sha almashish vaqtida eng ahamiyatli payt. Bu farishtalar chiqib ketayotganda namoz o'qib turgan bo'lishingiz, narigi farishtalar uni vazifaga qaytib kelayotganda namoz o'qib turgan bo'lishingiz bu sharafli ishlardan hisoblanadi. Demak, tafsir mualliflaridan juda ko'pchilik o'zlarining tafsirlarida hadisi shariflarga e'timod qilishgan. Hadislarga suyanishgan. Mana shu hadislarga suyanib qilingan tafsirning nomini at-tafsir bil-ma'thur deyilgan.
asarlar bilan tafsir qilish. Ya'ni asar deganda payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari bilan tafsir qilish. Ibn Kasir rahimahullohning tafsirlari ham o'sha ya'ni asar bilan tafsir qilingan tafsirlar turiga kiradi. Xo'p, yana ancha gap bor ekan u, shu joyda tafsir to'g'risidagi gapimizni to'xtatamiz. Sababi endi sahobalarning qavli bilan ish. Shuni aytib qo'yaylik, keyin madrasaga o'tarkanmiz. Xo'p. Ikkita manbani aytdik. Uchinchi manba. Aqvali sahobati, sahobalarning qavllari. Nima uchun sahobalarning qavllari ham tafsirda manba sifatida e'tibor qilinadi? Chunki Qur'on nozil bo'layotgan zotlar sahobalar. Ya'ni tirik voqealikdagi shaxslar sahobalar. Sahobalardan ba'zilarining ismi bor Qur'onda. Zayd ibn Haris radhiyallohu anhuning ismlari bor. Sahobalar to'g'risida ishoralar bor. Ular haqida nozil bo'lyapti. Bu oyat men haqimda nozil bo'lgan. Mana bu hodisalar bilan nozil bo'lgan. Degan gaplar albatta tafsirning ma'nosini yanada ochiqlashlikka xizmat qiladi. Qur'onning ma'nolarini yanada boyitishga, biz ko'proq narsani tushunishimizga xizmat qiladi. Nimaga? Asl qahramonlar, asl voqeaning ishtirokchilari bular. Kana sahabatu ridvanullohi alayhim idza lam yajidu at-tafsir bil Qur'an wa lam yasma'uhu min Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam raja'u fi dhalika ila ijtihadihim li'annahum ayanu nuzul al-Qur'an. Hozir gapimiz gapiryaptilar. Sahoba ikromlar Qur'oni Karimning oyatlarida tafsirni Qur'ondan topa olishmasa yoki payg'ambar alayhi salatu vasallamdan tafsiriga tegishli, o'sha oyatning tafsiriga tegishli hech narsa eshitishmagan bo'lsa, endi ular o'zlarining ijtihodlariga suyanishardi. Bugun Qur'onni bilmagan, hadislarni tushunmagan, arab tilini bilmaganlar o'zlarini ijtihodlariga suyanyapti. Farqni qarang. Sahobalar bu ummatning peshvolari, bu ummat ibrat oladigan, namuna oladigan zotning shogirdlari. Avvalo Qur'onga murojaat qilishardi, keyin hadisi shariflardan qidirishardi, topa olishmasa o'zlarining ijtihodlariga murojaat qilishardi. Nimaga? Chunki ular Qur'onning noziliga, ya'ni Qur'onning nozil bo'lishligiga tirik guvoh edilar. Bir hodisa bo'ldi, yechim topolmay turishdi, Qur'on nozil bo'lyapti. Zayd ibn Sobitni chaqiryaptilar-da, yoz deyaptilar payg'ambar alayhisalom. Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu kotibul vahiy. Tushgan zahoti Qur'onni yozib qo'yibdi. Wa li'annahum kanu min khullasil arab. Undan tashqari ular arablarning ya'ni tozasi edi. Toza arab edi ular. Ya'rifuna adatihim wal alfaz va ma'aniha. Ular arablarning odatlarini ham yaxshi tushunishardi. Arab lug'atlari nima talaffuzda ekanligini yaxshi bilishardi. Nima ma'no bu joyda iroda qilinganligini sizni bizdan ko'ra yaxshi bilishardi. Va munahil arab fi kalamihim. Ya'ni arablarning kalomlarida ular ya'ni asl murojaat qilinadigan zotlar edi. Mu'tamidin fi zalika ala shi'ri allazi huwa divanul arab kama yaqulu Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu. Hatto ular o'sha arab tilining xususiyatlari to'g'risida arab devonlaridagi she'rlarni bilardi. Nima uchun Qur'on bunday gapirdi? Nima uchun Qur'on bunday nozil bo'ldi? Desa, ular arab devonida, arab uslubiyatida mana bunday she'rlar bor. Shu she'rlarga mana bu ma'noni bergan qadimgi arablar yoki falon shoir yoki piston lug'atshunos shunday degan. Shuning uchun bu Qur'onning mana bu oyati mana bu ma'noni berish kerak degan ijtihodga borishgan. Buni Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu o'zlari aytgan ekanlar. Devonlarni o'qib turishlik, she'rlarga murojaat qilib turishlikni Hazrati Umar radhiyallohu anhu tashkil qilgan ekanlar. Waqad kana sahobiyul jalil ibn Abbas sohibun nasibul akbar min zalik. Bu masalalarda
İbni Abbas radıyallahu anhuma en katta nasibege ege bu geller. O haqida Peygamber aleyhissalatu vesselamın alohida duaları var. İbni Abbas'ını mesela Kur'an'ın tafsirini özüden, hadisi şeriften topolmay kalsa İbni Abbas'ka müracaat kılgan adam kanaat hasıl kıladigen cevabını alabilgen. Nimaga İbni Abbas radıyallahu anhu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin dualarına mezher bugen bu nasipten, faizden nasibadar bugen zat. Peygamber aleyhisselam nima degendiler? Allahum faqqihhu fiddin ve allimhu ta'wil. Allahum İbni Abbas'ını dinde faqih kılgin ve unge ta'vilini yani Kur'an'ın tafsirini talim bergin, örgetkin deb dua kıyandılar. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın duasını olgan bu zat hakiki manada hibrul ummaga aylandılar. Hatta ki bazı yani sahabeler içi de İbni Abbas'ını turcumanil Kur'an deyişerdi. Kur'an'ın tercümanı bu. Degen lakapları. Bu arada Allah subhanahu ve ta'ala sahabe-i kiramlardan özü razı bugün bulsun. Tafsir doğrusu bugün biraz yana kiriş kıldık. Üçüncü dersimiz. Bu elbette manfaatli bulsun. Samimi, halis bu ilimden faydalanış barchamizga nasip kılsın. Demek sadde ilim emas. Hamma xohlagancha gapirib ketaversa bo'ladigan ilim emas. Qadimda ustozlarimiz tafsir ilmi uchun 30dan ortiq kitob o'qishlikni shart deyishardi. O'sha kitoblarni, o'sha fanlarni o'zlashtirmaguncha Qur'ondan gapirib ma'no aytgan odamga qattiq zajr berishardi. Qadimda unga jazo qo'llanilgan ekan, jazo. Qur'onni ma'lum bir manbalarini o'zlashtirmasdan gapirgan odamni İslam ümmetini adaştırucu sıfatı da itibar kılıngan, ahli bid'atke kılınırgan zacri cezalar kullanılgan. Bunu bana hadırgi malumatlar orkali hem bildik degen ümitdemen Hak Subhanahu ve Teala bu ilimge barçalarımızını özü mail kılsın, feyziden, barakatıdan nasip kılsın. Tafsir ilmini o'rganib Qur'onimizni to'g'ri mufassirlardan o'zlashtirib unga amal qilib borishimizda o'zi tavfiq bersin.